xiyonat qildim mi? Nima qildim? Yo'q, o'zing. Men xudo degan sarf bilaman bitar. Shunaqa urushganki, shu odamni sudrab olib chiqishdi. 45 ga advokatlarimiz kirmagan, tosh turdi. Aynan formani bulg'adi. Past saviya umuman past. Bolalarim eshikka yig'lab turishadi. Kichkina o'g'lim aytadi ki. Onajon siz o'zingizga kirib, men o'tira qolay o'sha yerda. Shu yerda o'lib bo'lib ketsam ham, hech kim bilmasa-ganda buni xohlagan ishni qilar ekan degan. O'lib qoladi bu. O'lib qolsa buni o'ligi tirikdan qimmat bilasan bu. Men o'zimni qiynayapti, kamiga chiqarimni qiynashyapti, bolalarimni qiynashyapti. Yoshi katta, ayol kishi degan tushunchalar ularga begona. Assalomu alaykum. Bugun biz Bosh prokuratura xodimlari tomonidan turli qiynoqlarga solingan taqdirlar haqida gaplashamiz. Tergovchilar tergov jarayonida ularning ba'zilariga selofan kiydirgan, ayovsiz kaltaklagan, sovuq xonalarda yechintirgan, turli darajada ruhiy va jismoniy azoblar berib kelishgan. Yoshi katta, ayol kishi degan tushunchalar ularga begona. 2017-yilning oktyabrida Jinoyat kodeksining talon-taroj qilish va boshqa moddalari bilan Bekobod metallurgiya kombinati ishi doirasida 30dan ortiq fuqarolarga jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ularning ko'piga qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Tergovni Bosh prokuraturaning uyushgan jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi boshqarmasining bir guruh xodimlari olib borgan. O'zi mazkur fuqarolar qanday faoliyat bilan shug'ullanishgandi? Ularning advokatlariga ko'ra, fuqarolar tegishli firmalar orqali Bekobod metallurgiya kombinati bilan shartnoma imzolashgan. Shartnomaga ko'ra, ular joylardan metal buyum yig'gan, ularni qayta ishlash uchun kombinatga topshirgan. Metal qayta ishlangach tayyor mahsulot ko'rinishiga kelgan, kombinatga qilgan xizmati uchun haq to'langan va tayyor mahsulot olib chiqilib, aholiga sotilgan. Tergovchi tergovni tegishli qonunlar doirasida olib borishi shart, biroq tergovda insonga xos bo'lmagan tazyiqlar qo'llashgan. Keling, buni jabrlanganlarning o'zidan eshitamiz. 4-chi noyabrda kechqurun 8:00 yaqin edi, qorong'ida, sovuq edi. Meni tepaga olib chiqib ketishdi. Bitta o'zim. Qayerda? Generalni prokuraturaning 3-chi etajida. Kirsam kabinetda o'sha o'ralib Maqsad Shamsiyev ya Fayzi Sanjar Ulug'bek uchalasi o'tiribdi. Uchta joyni bunda ajratib olishgan. Birinchisida O'ral o'tiribdi, ayada Shamsiyev o'tiribdi, bu yoqda Umar o'tiribdi. O'rtada kichkinagina joy qoldirgan. Yechin dedi. Kun sovuq, vagondan chiqib kelyapmiz, boshini sovuq qaltirab qolganmiz. Hamma kim yechintirdi, qip yalang'och chiqib qo'ydi. Bitta tursudi. Kim bor edi yoningizda? Bir o'zi. Hech kim yo'q. Eshikni ichidan quflashdi. Eshikni ichidan quflashdi. Derazani ochdi. Derazani ochib, men pardasini tortib qo'ydim, deraza ochdi. Endi sovuq havo kiryapti. Qaltirib qolaman. O'zi kasal. O'sha kuni undan keyin qana qo'lingni berchi dedi. Qo'limni berdim, qo'lim yag'lab yotibdi. Bir pas fizeratga qilamiz amalan dedi. Tur, o'tir qilib meni fizkultura qildirdi. Keyin men bunda katta karobka men bunda. Karobkani ichida og'ir narsa solib qo'ygan. Bir 20 kilodan ortiq chiqadi. Shuni dedi, shtangizdagi o'sha meni ko'tarasan dedi. 72 kirgan chol o'zi yiqilib turman. Och qorin och, hech narsa yo'q. Ertalab soat 5 da yilgan, 5:30 yilgan ovqat bilan. Amallab tizzamgacha ko'tarsam, ko'tarasan dedi. Uni bu yerdan darangat bo'ladi. Buni bu yerdan darangat bo'ladi. Kim qaysi birlar urdi sizni? Sanjaram urib yotibdi, Ulug'bek ham urib yotibdi.
ortadan Ulug'bek stol ustiga oyanmamda qo'yib olgan. Mamda dahanini olib kelib, tubligini mamdan olib kelib, mamtimni tirab qo'ydi. Ko'tar boshingni. Boshim mana mamdi tirab olgan mamdi. Oyog'ini uchini badingasi bilan. Ko'tar boshingni dedi. Kim rahbar dedi. Besamirga o'tir rahbar ekan dedi. Men rahbaraman. Sen rahbaramasan. Mamyada hani sancarı kolada mamında kalın kitap var. Mamda geledi. İki kolu bile uşağıyan. Hanım ile Umar ile gel, anı kalın gelmiştir mamı. Ulu bir ile yavlu bir mesanı uğralı ile Majat ondan uğradı. Kulak. Urgandi. Nima jonim bor men? Qo'lla urgandi. Ketaman boraman, shkaplarga urilaman. An ulug' bu yerdan bir uradi, turg'iz qo'ydi. Tor dedi. Bu yerdan bu uradi. Biqinganmi, ko'krakanmi, qatigiz, yelkanmi, farqi yo'q. Bolla baqvat bo'ldi. Hamma ulaga ish. Ular har urganda men Xudodan yordam so'radim. Ya Xudo o'zing yordam berdi. Men Xudo degan zar ulaman batar vurat. Qarachi tepdi jashdi. Boshi urganda quloqim ham yoqdan havo kirib mamyadan chiqib ketardi. Mashinada urib vurardi. Mashdan dan mana o'n ko'zim ketdi. O'n ko'z ketdi, ya eslash qobiliyatim hech yo'q. Ko'p narsalarni hali juda zararlarni esda qolmasam, bu yerda odamlarni otini ham esimdan chiqarib qo'yaman. Hozir gaplashgan odamni otini 5 mingtaga esdan chiqarman. Pamet ketib bo'ldi. Ochqoring yarasa urishdi. Absottar aka degan odam bor. Mana billa bordik, juda mazalar yo'q edi o'sha paytda. Men kalitorda o'tiribman. Baqir chaqirib bo'yapti. Nima baqir chaqirib bo'yapti desam, bu absottar akani shunaqa urishganki, shu odamni sudrab olib chiqishdi. Oldilarda o'tiribmiz deb bizni yig'lavatdilar. Mani shunaqa xo'rlashdi dedilar. Bolalarimdan ham kichkina bolalar urishdi meni dedilar. Shunaqa qiynashgan, meniga paket yig'ishdi. Mani urishdi. Sizni urishmadimi dedim, menga perejivat qildi. Oldimga ko'rdi. Rasmlarni olib qo'yishdi. Orada bir yarim soat uja ur yiqit topalandan. Kim tanisan dedi. Men bu odamlarni birortasini ko'rmaganman bo'limda. Men bularni ko'rmaganman, tanimayman. U kunlarni eslash og'ir. Juda og'ir kunlarni eslash. Bu patangin anas Sanjar Sarov Samarqandli Salafan'ı koldu, oynayıp oturuyordu, ak salafan. Kitabı kop koyup. Böyle kolum boylanma kendi. Kolum arkadaydı. Salafan'ı şimdi okul boğdu. Tomak'ın. Salafan'da boğdu mu sizi? Ak salafan'da boğdu. Boğandı. Başta da kurbim yetkinci uşak durdum. Kim boğmadı. Çakıl bilen, şimdi bu beni küçülmez bu. Bu Allah'ın bir kanı kadar bir mucizesi. Sancar'ı itar ordum. Sancar bağırıp gerizde tamam gibi iki metre çıkarttı. Koladan salapan çıkıp yedi. Salapan tartıp yırt vardım. Diyelim böyle ben tapara tıpır tapara tıpır vurup geçti. Yerge yıkıldım. Anca geçe özüm gekemedim bilmem. Ne mağrıb. Bir payta baqırışmadı. Olup qoladı bu. Olup qası bunu oligi tirigdan qımadı. Bir nəsələndi bat. Nəşətirləndi. Bir nəsələndi yildətişdi. Mənə oğundan turğızışdı. Suzdan septi. Özüm muzdayı atdı mən. Qıp yalan qaç. Anı. Pagalajgədəki sudan qırp. Qoyup. Yəni. Özüm geldirişdir. Yəni sonra atdı. Qaysi bittasi sening norasmiy rahbaring? Et,
Hozir qo'yib yuboraman ish. Hozir to'xtaydi. Ertaga o'yin ketasan. Men bilan tanma. Tanimagan odamni qanaqa taniman deysan. Ertaga odamni uchrashtirsa, "Oka, men qarayman, sizni ko'rmaganman-ku. Nima qilasiz, menga tuhmat qilibdi. Men nima deyman odam o'lim?" Kenagin baqir chaqir qildirib, "Bor, salapan topib kel" deb kimdir bittasi baqirdi. Salapan yo'q ekan. Chiqib ketishdi. Chiqib ketib yana bitta salapan topib kelishdi. Kam bo'yni anaqasini tortib oldi. Ana tayoq boru nima edi o'ti? Dubinkasini. Kanvoy u qirg'izma deyishincha raqib yopdi kanvoy dubinkasini tortib oldi. Dubinka sanjari qo'lida turibdi. O'sha samarqalikni qo'lida. Ulug' bebi turibdi. Gapirib gapirib turib. Mamet azgina operatsiya bo'lgan edi. Mamet joyim ko'kragim joyimda. Tayoq bilan Naqdir Mamet nima bo'm? Nima bo'ldi? Men aytdim, "Bu operatsiya bo'lgan joyim. Budim urdiyu. O'sha joyga urdim. Imminna majji joyim bo'ldi. Ketdim keyin. Dubinkani urdi. Yiqildim. Qancha deyotganimni bilmayman. Ana ular taxlab qo'ygan delalar bordi, hammasi ag'dalib ketdi. Men bilan birga qo'shilib o'rtadan ulug' bey baqirib so'kib xullas qalam turg'izishdi. Keyin ikkinchi salafani olib kelib tiqishdi. Qo'lim orqamga boylab qo'yib. Qo'lim boylab qo'yadigan zanjir bor-ku, nima deb? Navjniklar orqamga qaraz etib soldi. Soldi. Undan keyin sanjar ikkinchi marta bo'g'di. Salafan bilan. Unda hech narsa qila olmadim. Unda ham uje ketdim. Men nima bo'lganini bilmayman. Keyin vadagan o'zlar yechib olishdi. Bir narsani qilishdi. Supib, nashatir, pachat bir bola qilishib, turg'izishib. Kenagin bugunchi bo'ladi. Davay. Yo'qotlaring bunidir. Anu, ulug' bey chiqib ketdi. Anaqa chiqib ketdi. Maqsad. Maqsad chiqib ketgandan keyin. Sanjar ham chiqib ketdi. Qo'li og'ridi, ikkalasining ham qo'li og'ridi. Urib-urib. Mana hamma yog'im. Ana aytadi. Qon chiqmaydigan joyga ur deydi. Belli hammasi dabdala bo'ldi. Yotolmasdim o'sha kunlar. O'sha kuni ko'rganlar borman urganda. Mashinaga chiqqanda bir ikkita hali zonada 5-6 yil hali o'tiribgan residivist bolalar bor ekan. O'sha bolalar yetishdiki amaki dedi. Agar hozir tashtirmaga kirganda so'raydi. Kalta yeganlar bormi, urganlar bormi, yara chaqa bo'lganlar bormi deb so'raydi. Agar hozir bor desangiz, sizni adilni olib chiqadi. Hamma narsani yozadi, kalta yeb turibdi, palonchi o'ribdi deydi-da. Yana o'sha qog'ozingizni qaytib, generalni prokuratura o'shalardan o'ziga boradi. Undan keyin tirik chiqmaysiz. Chidayolmaydi, yetmaydi. Yashash uchun kurashish kerak. Hech kim indamaydi. Xonangizga borib yoting, davolaning. Agar esiz bitta voy jang dedi, boshqa bitta podvalga boshqa o'zlarini odamlar bor joyga olib kirib tiqib qo'yadi, o'ldirib qo'yadi. Ayb amakidan chiqdi deydi-da, sizni gunohni ortib o'ldirib tashlaydi, ochib ko'maradi. Bularga qiymas. Degandan keyin qo'rqib hech kimga aytmadim. Ana mana o'shadan ta'siri hozir mana man bitta operatsiya qilishdi. O'sha paytda urganda qon talashib qolganda qotib qolgan. Qovurg'a bilan qani orasida u yeringalanib o'pkaga tushgan. O'pkanda ko'p joydan teshib tashlagan. Dori yo'q. Hech narsa yo'q. Faqat chidash, chidash, Allohdan sabr, Allohdan sabr bilan shu turmadan chiqib kelman. Endi hozir o'sha joydan 7ta shunaqa narsa suqurib olishdi. Ana o'sha suqurib olgan narsalar hozir menga yana azob beryapti.
Mən dedim mənə xalis elə rəsim qalı elə kukar şişib getdi. Mən o şey vurgan şey. İki tokamdan ayrıldım biləsinizmi? Məni ciğərlərim indi otdu joy yox otdu məsəl üçün. Mənim arxamdan ciğərlərim qıynaşdı. Mənim okam kasal hallarda uydan kotarıb çıxıb getişdi. Alıb çıxıb getib saat 12 1-də 2-də çıxarıb varışdı. Keyin yana tağım aborışdı. Ulubey çağırdı. Opa Okey, iş pul toliyman deyapti. 500 ming dollar toliyman deyapti. Haqiqatan toliyinglar. Ama men ku ishlagan, okam men ishimni bilmaydi, aloqasi yo'q, desam, ko'rasizmi dedi. Men aytdim, xafa bo'lmang-ku, Ulug'bek, men dedim, okam meni onam deb aytganlar dedim. Hozir meni ko'rsa yuragi yoriladi dedim. Men okamga bolalarim dedim, Turkiyaga ketganlar onam deb aytgan dedim, meni jigarim dedim. Okam ham o'sha yerda xo'rlashgan, o'sha yerda qiynashgan. Shu okam insult topib, masalar qochib, 12 yanvarda olamdan o'tdilar, jigarim tayinlab qoldim. Men ishim tugatib ketdilar bekorga. Nega shunchalik? Vajohat bilan shu meni o'zimni qiynayapti, kamiga jigarimni qiynashyapti, bolalarimni qiynashyapti. Men shunchalik davlatni pulini yeb qo'ydim, men haqqoni ishlagan bo'lsam, men meni tekshirish miydimi, qarash miydi, qaqqa qarashmadi. Bular hammasi 2017 yil meni ko'chada mashina urib ketgan edi. Oyog'im sinib, maydalanib ketib, operatsiya 2 marta operatsiya bo'lib chiqib, operatsiyadan chiqqanimdan keyin uyda yurish mumkin emas edi. Hojatlarga ham chiqa olmas edim. O'sha paytda gen prokuraturadan kelib meni chaqirishyapti deb aytishdi. Men yurish mumkin emas, yaqinda banishadan chiqdim dedim. Ular qo'yardi, qo'ymay 15 minutga deb meni gen prokuraturaga olib borib, o'sha yerda tekshirishdi-da, men qilmagan ishimga o'sha yerda sansa berib meni qamab yuborishdi. 5 kun podvalda yotdim, taxtamda. Perevozga ham qilishmadi oyog'imni, qarashmadi. Keyin o'tgan doktor qog'ozini so'rashdi, keyin oxiri chidolmaganimdan keyin o'g'limga ettirib doktor qog'ozini olib keltirib, meni toshtirmaga chiqarib yuborishdi. Masalan, 22-dekabrda, imini 2017-yil. Men okamni chaqirib, insus odamman. Mana okam ham olamdan o'tib ketdilar. U gapirish ham uje xotatim. Bu tasdiqni juda qattiq bo'lgan. Misol, men o'zingiz o'ylang, ertalab soat 9 da chaqirib turib, kechbet soat 2-3 da uyga toshtirmaga qaytib ketdi. Bu qanaqa bu ahvol? Umuman, masalan, kechgacha barinokda sovuqda o'tirish, barinokda kechgacha ayol kishini ham deyishmaydi, erkak kishi. Men erkak kishiman. Ayolimni bu yoqda qamab qo'ydim. Bu yoqda bolalarimni allab, sullab pul to'laysan, onangni chiqazib yuboramiz, otangni chiqazib yuboramiz. Qani bu rezultat? 18 oy o'tirish tosh turmada bu hazilakam gap emas. Tergov jarayonida bo'lgan narsalarni ayol kishiga aytish juda og'irdi. O'tda bo'lgan tazyiqlar, muomalalar bizni normal oila, oilali ayollarimiz. 3 ta farzandim bor. Hammasini o'qitib ishli qilishlarni harakatini qilganmiz. Shu jamiyat o'ziga foydasi tegadigan o'g'illar bo'lsin deb harakat qilganmiz. Halol yedirish harakatini qilganmiz. O'tga kirganimizdan keyin shunaqa gap so'zlar, shunaqa haqoratlar onaligingizga tegadi, shaxsiyatingizga tegadi. Biz siz bilan to'ylarni o'tkazishdi bo'ldi. Lekin har safar o'ylardim, bular qanaqa inson ekan dirdim. Nimaga qonun ishlamaydimi? Biz ham insonmiz-ku. Qarabizlar konstitutsiyaviy huquqlar o'zi. Insonligingiz o'tda umuman esdan chiqarib qo'yishar ekan, xohlagan narsasini qiladi. Ularni aytgan narsasini qilib bersangiz, sal muomalasini to'g'rilaydi. Yo'qsa odam o'rnida ko'rish yo'q. Mana xo'jayinimlar shuncha kalta yedilar. Birinchi marta ancha oydan keyin ko'rishib qolganmiz. O'shanda birinchi gaplari rozi rizolik so'ragan. O'sha kuni 24-inchida advokat talab qilsam, kechpayt 11 da edi, adashmasam. Senga advokat kerakmi dedi Umar Ulug'bek. Advokat kerak, advokatsiz nima deya olmayman desam, to'pig'imga tepdi. Oqsoqlanib chiqib ketdim. Yaxshilab o'ylab ko'rgin dedi. Ertaga javobini berasan menga dedi. Demak, keldim IVS-ga soat 12 birlarda keldik. Tepki zarbidan oyog'i topi qattiq og'ir, oqsoqlanib keldim men. Ertalab IVS-da kameradan chiqib o'tganimizda o'sha kravatdan shunda oyog'imni qo'ygandi, o'sha
o'sha topog'im qayilib ketdi-da, yiqilib chap qo'lim o'sha bilagidan vintovoy sindi. Asosan ko'krak qafasi hamda bosh qismiga uriladi, ko'karmaydigan joylarga urush bilan bir uradi, chiqarib yuboradi, o'ylab ko'r deydi, fayega o'tirasan deydi, yana taksi chaqiradi, yana qaytadan xuddi shunaqa davom etdi. Keyin chisi sirdechni pushaymonlik xatini yozib berasan dedim. Men qonun buzmaganman, o'sha davlat qonunlariga asosan ishlaganman, tadbirkorlik qilganman dedim. Yo'q deb pushaymonlik xatini yozib berasan dedi. 2 sutka varonka kutishib o'tirdi. Toshtirmaga ham jo'natmadi. 2 sutka varonka kutishib o'tirdi, ovqat ham bermadi, hech narsa bermadi. Sanman, sangmanga borish, umuman og'zidan oq it kirib, qora it chiqish, o'sha Uralovni, Naryanov, Sanjarov familiyasi nima edi? Fayziyevni, Umarovni, Ahmedov ikkala Ulug'bek, bek Ulug' bo'lgan bunaqa beklarni men birinchi ko'rishim. Formani bulg'adi. Formani bulg'adi. Aynan formani bulg'adi. Na o'zini bilim darajasi bilan, na o'zini yuridik bilimi darajasi bilan, past saviya umuman past. Kuchi yetmagandan berayotgan savolini mantiq matrasasi yo'lini o'ziga tushuntirib bergan, o'ziga tushuntirib bersam ko'zi chiqib ketyapti bularni. O'sha tergov davomida Maqsud familiyasi hozir esimda yo'q. Nima edi familiyasi? O'ralov Maqsud. Advokatim yo'qdan foydalanib xonaga taklif qilgan. Ichida 8 erkak turgan. Endi o'zimga yarasha xavotirim bor, qo'rquvim bor. Eshikni yopib qo'yib, savol javob qilishni boshlab yo'q, undoq emas, mana bunaqa ishlaganmiz, mana bunaqa deb tursam, hali sanmisan menga naq qiladigan, yoblaring buni deb o'sha turgan joydan 1.5 metr narida turibdi-da, menga qarab turib, o'sha katta kompensan otgan, qana qilib o'zimni chetga olib qolganman bilmayman. Shu yerda o'lib ketsam ham, hech kim bilmasa-ganda, bular xohlagan ishini qilar ekan deganman. Bularga shunaqa huquq, shunaqa vakolat berib qo'yilgan ekan-da. Shu darajacha insonni hayoti bu yerda bir tin deganman-da, bir tin. 11-12 ga chob o'tiradi butun. Bolalarim eshitadi, yig'lab turishadi. Kichkina o'g'lim aytadiki, onajon siz o'zingizga kirib, men o'tira qolay o'sha yerda. Mayli shu bilan agar anaqa qiladigan bo'lsa, topolmayotgan momentimizda deb pullar. Endi bolalarim student. Xullas qalom. To'ladik ko'ch pullar. Keyin oradan 5-6 oy o'tdi. Advokatim aytdiki, xo'p deyapti, sen shu pulni to'lading. Endi u men bilan anaqa qilmadi. Sen deyapti, guvoh sifatida o'tib to'lasan, men kirib etishim kerak deyapti, kiryapmiz, gapiryapmiz deyapti. Endi advokatim kattaroq yoshli odam, ularga ham baqirib tashlayapti, sen aralashmagin. Anaqa, endi sen aralashmasan bizning planimizdan bizmagin degan maqsadda baqiryapti-da, keyin menga ayblov xulosasini berishyapti. Men aytaman, men shuni to'layman bo'lsa hech narsa bo'lmaydi deb mani aldashdi deb boshida. Keyin men aytdim, qanaqasi men pul to'ladim desam, advokat aytayotki, sen pul to'laganing, bu sani demak aybingga iqror bo'lganing deyapti-da. Xo'p, nima ayb qildim? Davlatimga xiyonat qildimmi? Nima qildim? Aybimni tushuntirib berishsa, hech bo'lmasa yo'q, unaqa narsa yo'q, faqatgina pulni, ularni maqsadi pulni undirib, mani taqdiri, mani bolalarimni taqdiri bilan qiziqtirmayapti-da. O'sha pulni olib, mani jinoyat chiqib chiqarib yuborish bo'ldi. Va xolanki bizning mehnat bilan peshina terimiz bilan kimni eshigini ochaylik, kimga murojaat qilaylik, biz bilmaymiz haqiqatdan ham. Shunaqa og'ir ahvolga tushib qoldik. Mani psixologichki sindirish uchun mani xonamga bir ana narkomanni kirgizib qo'ydi. U narkoman 2 oydan ko'proq men bilan yotdi. Endi biza xonamizda oldin Toshkentlik bolalar bor edi. Toshkentlik bolalar kamerani ushlab turishardi. Buni men juda yaxshi ko'rishardi. Doda dedi, hurmat qilardi. Ovqatda oldida dodam kelib o'tiradi dedi, men kelib o'tirib, men boshlab bergandan keyin duo qilib bergandan keyin bolalar ovqatlanishardi. Keyin u bolalar hammasi sutga chiqib ketishdi. Haligi jinnini olib qo'ydi. Bu g'irt ano farqasiga bozorda dori chekib kasal bo'lib yurgan narkomanni tiqib qo'yib, u narkoman menga endi fiziski, masalan, kuch ishlatgan yo'q, psixologiki men seni qamataman. 142 ano kechqurun 12dan keyin birdan keyin endi bir namoz o'qiyman, Xudodan qo'rqaman. Kechasi hamma uxlab o'tgan paytda sekin borib to'g'ri tolib yuzimni yopib olib namoz o'qirdim. Xudodan duo so'rab,
dertlerim bir şifa verirken Allah şeytin çıkıp gitti. Böyle çakım aldı ki sonuma yiğit olaydıp. Hareket kılın. Uçanı kurup koptu. Ertesi gün durup bana dedi. Mehmet dedim aşağı maşağı çıkıldı. Az çık hemen operi git hemen. Böyle gittin. Bırak az yaz bilse operi etti sürüştürü oturmaydı. Eski taştırmadı. Sıras pas kopu çıkıp gider adını katı boyunca. Korkan da hemen seni verirdik. Ben prokuror gecelere bakıldım. Eğer şu adamın çıkaz varsa ellerin, ben korku veremem dedim. Razım dedim. Kendine gidin. Bir şey. Prokuror bağırıp etkem. Yetesi ben çakırışıp. Lakin kim o? Kanaka böyle evinde bilmedi. Yenge salışıp. Oğlumu çakırıp alıp geldi. Ayalımla uçraştırıp koştu. Bir kanaka da bir mucize yarattı. Şımakçı buluştu. Oğuzlar içeri. O bölen bari olmadı. Beni başka bir yiğit, Allah razı olsun yiğitten. Uzun adamla gelmiştir, başka yetişik ben hap çıkıp etti. Üçünden ki kurtuldum. Vakıyalarını fukaralar bilen birge baştan geçirgen advokatları kanday fikirde. Prokuratura tergovi jarayonda tergovchilar kanday protsessual hatolar yo'l qo'ygan. Rostdan ham tergovdagi shaxslarni himoyachidan voz kechishga majbur qilishganmi? Tergovdagi maxfiy xatda nima deyilgan? Mazkur jinoyat ishi bo'yicha 2017 yil oktyabr oyidan buyon men Uzakov Alisher, Xalilov Javlon, Xalilov Bahodirlarni himoya qilib kelganman. Endi advokatlik faoliyatim davomida men mazkur ish bo'yicha shunaqa bir g'ayri-insoniy, ya'ni tergov organi tomonidan g'ayri-insoniy qonun buzilishlarini ko'rdimki, munosabatlarini ko'rdimki, bularni aslo ta'riflab bo'lmaydi. O'zimni bir necha yillik tajribam davomida ham men birinchi marta bunaqa harakatlarni aynan Bosh prokuratura iqtisodiy jinoyatchilik va korrupsiyaga qarshi boshqarma tomonidan, xodimlari tomonidan olib borganligini ko'rib, buni hayratda qolish kerak. Aynan mana shu dastlabki tergov, mazkur jinoyat ishi tergovi davomida ayblanuvchilarga nisbatan shunday qonun buzilish holatlari sodir bo'ldiki, bu konstitutsiyaviy huquqlari bo'lmish, bularni himoyaga bo'lgan huquqlari birinchi navbatda tergov organi tomonidan cheklab qo'yildi. Ya'ni biz himoyachilar aynan o'sha ayblanuvchilar bilan, Uzakov bilan, mani holatimda bu Uzakov bilan, Javlon Xalilov bilan, Bahodir Xaliloflar bilan shartnoma tuzib ularning qarindoshlari bilan order olib tergov organiga taqdim etgan bo'lsam-da, tergov organi tomonidan maxfiy grifti ostida birinchi tergov hibsxonasiga shunday xat yuborilganki, ya'ni o'sha paytda 21-chi boshqarma boshlig'i o'rinbosari O'ralov Masud tomonidan. Men bu aynan xatni o'z ko'zim bilan ko'rganligim uchun bu narsani aytish joiz deb o'ylayman. Aynan maxfiy grifti ostida shunday xat yuborilganki, ya'ni ayblanuvchilarning advokatlari qidiruvdagi shaxslar tomonidan yollangan bo'lishi mumkinligi sababli tergov sirlari tashqariga, ya'ni ularga yetib bormasligini oldini olish maqsadida ayblanuvchilarning advokatlari o'z himoya ostidagi shaxslar bilan uchrashishiga taqiq qo'yilsin, kiritilmasin tergov hibsxonasiga deb ko'rsatilgan. Advokatim 7 oy kirmadi advokatim. Siz oldingizga o'sha vaqtda umuman kirgizishmadi. O'sha sud da oxirgi marta qatnashdi. Kechqurun sudya menga ariz berdi. O'sha kuni kechqurun qatnashdi. Undan keyin toki sud meni damashni arizga chiqarmaguncha advokatimni ko'rmadim. Bir marta ham kirgizmadi advokatim. Uydan xat ham kirgizmadi. Hamma narsa zapreshit etdi menga. Faqat produktga kirardi bo'ldi. Boshqa hech narsa kirgizmagan. Mana chol sindirsak, qog'alini sindiramiz deb o'ylagan bo'lsa kerak. Yolini sen gapiramadım. Ruhu ayıp koyamadım. Kudadan korktum. 45 gün advokatlarımız kırmaya, taş durmaya. Zalim benim ağzı kulağımdı, aparat durdu. Umma, ben kulağımdan umma şikayet kımaya. Ağzımı zalim otum kokardı. 45 gün içinde her bitti nasıl buluşum mümkün. Adamı kokarga başka bir yer. 45 gün advokat kırmaya ki uşu bir anı tutun olur. Advokatin Işın Kulu Ümit'te vazgeçe sandıdı. Ben vazgeçmeyeyim dedim. Şundan ki yine tazdıkla başlandı. Ahir tazdıkla ötüp etkenden ki mecbur buldum. Kol koy verişke. Advokatim iştiraksız. Şey, yazı verişti. Bu şenki fakat yine kol koy verdim ben. Bundan taşkarı. Biz aynen bana şu tergov hareketi devamıdır.
ayblanuvchilarga nisbatan ruhiy, jismoniy ta'zik o'tkazilishini shohidi bo'ldi. Qolaversa, mana xususan Bahodir Xalilov, mana himoya o'sha paytda mana himoya ostida bo'lgan Bahodir Xalilovga advokat Ishonqulov Ummetni himoyasidan voz kechasan deb shunchalik ta'zik o'tkazishganki, ya'ni uni farzandi ham aynan shu ish bo'yicha jinoiy javobgarlikka tortilganligi, unga ayb e'lon qilib qamoqda bo'lganligi sababli, agar uni aytgan yo'lidan yurmasang, ya'ni tergov organi aytgan yo'lidan yurmasang deb o'sha paytdagi tergovchi Umarov Ulug'bek gapirgan bu narsani. Men seni ham javobgar qilaman, o'g'lingni ham javobgar qilaman, kerak bo'lsa Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining hibsxonasiga, vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga olib borib, u yerda sen bilan ishlaymiz deb qo'rqitganidan keyin, o'g'ling bilan ham ishlaymiz qo'shib senga deganidan keyin, o'sha paytda Bahodir Xalilov advokat ya'ni meni himoya himoyamdan voz kechishga majbur bo'lgan. Qolaversa, o'sha himoyadan voz kechish doirasida bayonnomalarga qo'l qo'yishga men o'zimni himoyam ostidagi Xalilov bilan ko'rishishim mumkin, holiga uchrashishim kerak. Bo'lmasa imzo qo'ymayman deganimdan keyin Xalilovni cho'ntagiga diktofon ovoz yozuv qurilmasini solib, meni oldimga tergov organi xodimlari, xususan Sanjar Fayziyev Xalilovni kiritib yuborishgan. Mana mana shunday huquq buzilish holatlari mazkur tergov harakatlari davomida bo'lib o'tdi. Bir kun Fayziyev bilan Umarov chaqirdi. Advokat Ishonqulovdan atkaz qilasan dedi. Aytdim, qanaqa atkaz qilaman desa, men senga davlat advokatini beraman, men aytdim, kerak emas. Atkaz qilsang qilding, bo'lsa o'g'ling jazosini oladi dedi. Har bir ota-ona uchun, ota uchun farzand aziz. Yaxshi dedim. Chaqir dedim. Advokat keldi, uni boshxonaga olishdi, men cho'nchagimga diktofon solishdi, Umar bilan Fayziyev. Diktofon borligini aytmagan, o'tta kamera bor, ko'ramiz dedi. Xo'p dedim. Chiqdimda keyin advokatdan Ishonqulovga aytdim, uzr dedim. Boshqa advokat olaman dedim, siz men bilan ishlaymiz dedim. Chunki majbur edim shunga ketishga. Dastlabki tergov harakatlari davomida ayblanuvchilarga muqaddam qo'llanilgan ehtiyot chorasi, ya'ni qamoq ehtiyot chorasini 7 oygacha cho'zish vaqtida tergovchi tomonidan ayblanuvchilarning qamoq ehtiyot chorasini uzaytirish haqidagi qarori Jinoyat protsessual kodeksi talablariga zid ravishda, ya'ni ayblanuvchilarga va ularning himoyachilariga o'sha qaror chiqarilgandan so'ng sanksiyaga olib borilishdan bir sutka oldin tanishtirilishi lozimligi ko'rsatilgan bo'lsa-da, na ayblanuvchiga, na uning himoyachisiga, shu jumladan Uzakov, Alisher, Xalilov, Bahodir, Xalilov, Javlon, shu jumladan men Ishonqulov Umidga ushbu qaror umuman tanishtirilmaganda tergov hibsxonasiga chaqirtirilib, 7 oygacha uzaytirish haqida sudni ajrimi, ya'ni biz sudni ajrimini chiqarilishidan oldin shu holatda fikrimizni bildirib, unday qaror bilan tanishganimiz yo'q, bundan xabarimiz yo'q desak-da, lekin shunga qaramasdan jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudi Gofurov tomonidan ajrim chiqarilib, ya'ni biz qaror bilan tanishtirilmagan holda ajrim soat 14:00 da chiqarilgan bo'lsa, biz esa qaror bilan o'sha kunni o'zida kechqurun 7:00 da tanishtirilganmiz. Bundan tashqari, shuni aytish joizki, dastlabki tergov harakatlari yakunlanganidan so'ng Jinoyat protsessual kodeksi talablariga asosan ayblanuvchilar va ularning himoyachilari barcha jinoyat ishi materiallari bilan tanishtirilishi lozim bo'lsa-da, biz tergov organi tomonidan umuman jinoyat ishi materiallari bilan tanishtirilmaganmiz. Qolaversa, jinoyat ishi yakuniga asosan ayblov xulosasi na ayblanuvchilarga, na ularning himoyachilariga taqdim etilgan. Jinoyat ishi materiallari bilan biz aynan jinoyat ishi sudga kelgandan keyin, sud ishi ko'rilishi boshlangan davrda parallel ravishda tanishishni boshlaganmiz. O'zi bu ayblovi mazmuni nimadan iborat? Ayblovi mazmuni shu bo'libdiki, xo'jalik yurituvchi subyektlar, ya'ni tadbirkorlar o'z mit kombinatga metal parchalarini topshirgan. Topshirgan, xizmat ko'rsatish uchun topshirgan. Ya'ni shartnoma tuzyapti, metal parchalarini topshirib, tayyor mahsulot xomashyo bo'lgan, tayyor mahsulot bo'lgandan so'ng qaytarib oladi uni. Ya'ni mulk huquqi tadbirkorlarniki bo'ladi. Mana shu jarayonda Vazirlar Mahkamasining ikkita qarori talab buzildi degan ayblov ilgari surilyapti. Endi shu ayblovni mustahkamlash uchun o'tkazilgan tekshiruv dalolatnomasidagi dalillarni mustahkamlash uchun sud iqtisodiy ekspertizasi asosida o'tkazilishi yo'q qo'yilyapti. Sud iqtisodiy ekspertizasini
o'tkazilib, tayinlash to'g'risida qarorga e'tibor beriladigan bo'lsa, ekspertlar oldiga bitta savol qo'yiladi. Ya'ni shu taqdim qilinayotgan shartnomalar, ya'ni xizmat ko'rsatish shartnomalari Vazirlar Mahkamasining qarorlari talablariga asosli tuzilganmi? Endi savol tug'iladi. Sud iqtisodiy ekspertizasini o'tkazuvchi ekspertlar iqtisodchi. Nima asosga ko'ra o'tkazdi? Bizga ma'lumki, xo'jalik yurituvchi subyektlarining shartnomaviy huquqiy bazasi to'g'risidagi qonun bor. Qonunda aniq yozilgan. Ya'ni xo'jalik yurituvchi subyektlar o'rtasidagi shartnomalar advokatlar tomonidan yoki korxona muassasa tashkilotlarining yuridik xizmati tomonidan qonunga muvofiqligi bo'yicha xulosa beriladi. Endi ekspertiza to'g'risidagi qonunga murojaat qiladigan bo'lsa, ekspertiza qachon o'tkaziladi? Qachonki fan, texnika, san'at, kasb-hunarga oid maxsus bilim talab etiladigan holdagina o'tkaziladi. Bunday holda ekspertizaga taqdim qilingan ekspertiza xulosasiga asosan ekspert o'tkazishdan bosh tortish kerak edi. Endi savol tug'ilishi mumkin. Ekspertga ekspertiza o'tkazilgan xulosa bo'yicha qayta yoki qo'shimcha ekspertiza o'tkazish masalasini ko'tarish mumkin degan haq-huquqlar bor degan. Ekspertiza o'tkazishda to'g'risidagi qonunga muvofiq, ya'ni aslida ekspertiza o'tkazish lozim bo'lmagan holat bo'yicha bunaqa masalani ko'tarish menimcha mantiqsiz edi. Jinoyat protsessual kodeks normalarida shu narsa aks ettirilganki, qaror bilan tanishtirilganda o'sha qarorda tergovchi tomonidan ko'rsatilgan va qo'yilgan savollarga o'sha gumon qilinuvchi, ayblanuvchi, sudlanuvchi va hokazo o'zini taklifini bildirish, o'zini e'tirozini bildirish, ekspertlarga rad qilish va hokazo uning huquqlari bor edi. O'sha huquqlar shunaqa bir qo'pol ravishda buzilganki, hattoki qachon jinoyat ishi tergov qilib tamomlab bo'lgandan keyin jinoyat ishi materiali tanishish jarayonida faqat bular bildilar. Bu birinchi, ikkinchidan endi bu jinoyatni tergovda asosiy versiyasiki bizga o'sha hozir mana 30 tadan oshiq sudlanuvchilar o'zini shaxsiy mulkini zavodga, o'sha metal kombinatga qayta ishlashga topshirgani nimagadir bu umuman tasdiqlanmagan holatda bularda shaxsiy mulki zavodning mulkiga, davlat mulkiga aylantirib, go'yoki bular davlat mulkini ko'p miqdor, juda ko'p miqdor talon-toroj qilib ayblanib, hozir mana sud bo'lyapti. Shunga biz narsaga bir ahamiyat qaratmoqchimizki, shu narsa faqat tergov, mana aytaylik, mana biz respublikamizning eng yuqori oliy organi hisoblangan respublika prokuraturasining jinoyatchilikka uyushgan jinoiy va korrupsiyaga qarshi kurashish boshqarmasini tergovchilar tomonidan qo'pol ravishda buzilgan. Barcha bu aytilgan tergov organ tomonidan amalga oshirilgan qonunbuzarliklar bitta holatga, ya'ni hozirda jinoyatchilikda sudlanuvchi bo'lib o'tgan shaxslarga nisbatan ayblovni sun'iy ravishda e'lon qilishga qaratilgan. Chunki hammamizga ma'lumki, jinoyatchilik negizini Jinoyat kodeksining 167 moddasi tashkil qiladi. Vaholanki jinoyat hujjatlarini tanishganimizda va u hujjatlarni tahlil qilganimizda sudlanuvchilar tomonidan O'zmet kombinat aksiyadorlik jamiyatiga topshirilgan xomashyo yoki metallolomni qayta ishlanishidan olingan tayyor mahsulotga bo'lgan mulk huquqini belgilab beruvchi, ya'ni kombinat manfaatiga belgilab beruvchi, foydasiga belgilab beruvchi hujjat jinoyat hujjatlarida mavjud emas. Bu borada fuqaroviy da'vogar ham bevosita fuqaroviy da'vogar tomonidan ham, ya'ni medkombinatni vakil tomonidan ham tegishli hujjat jinoyatchi materiallarga taqdim qilinmagan. Va bitta narsani aytishim mumkinki, bu barcha amalga oshirilgan bu qonun buzishliklar, huquq buzarliklar mani fikrimga ko'ra aynan jinoyatchini qanday yo'sinda bo'lmasin ham sud tergovdan o'tkazishga qaratilgan degan to'xtamga kelyapmiz. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha yana bir eng qiziq, bironta bir davlatda ham, demokratik tamoyillarga tayangan davlatda yoki bir bironta qonunchilikda ko'zda tutilmagan bir qonun buzilish holati ko'rsatilgan. Ya'ni bu yerda jinoyat ishi tergovi davomida guvohlardan zarar undirish praktikasi qo'llanilgan. Mani bu bir necha yillik praktikam davomida, bunaqa narsa tajribam davomida birinchi marta aynan mazkur jinoyat ishi tergovi davomida uchradi. Ya'ni ayblanuvchilardan zarar undirish holatini biz ko'rganmiz. Bu har doim bo'ladi, bu to'g'ri, praktikada bor narsa.
Ammo guvohlardan zararni undirish holati shunday usulda yo'lga qo'yilganki, tergov organi tomonidan. Ya'ni ularga ayblanuvchilar ko'rsatib, mana ular qamoqda o'tiribdi, sanlarni ham qamaymiz deb qo'rqitib, ularni ya'ni mustaqil tadbirkorlik subyektlarini hisob raqamidagi pullar Bosh prokuraturaning depozit hisob raqamiga tushirtirib, sudning qarori chiqarilmasdan turib, bu medkombinatning hisob raqamiga yo'naltirilgan. Ya'ni sud qarorisiz o'tkazilgan. Sud qarori umuman yo'q bu holat bo'yicha, hali ham ish ko'rilyapti, lekin sud qarori chiqmasdan, shunga qaramasdan medkombinat hisob raqamiga yo'naltirilgan. Menda bu haqda Bosh prokuraturaning xati ham mavjud. Ha. Bunga ko'z yumib ketish mumkin emas. Juda ham achinarli holat. Ularning o'rniga o'zini qo'yib ko'rgan inson buni to'liq his qila oladi. Prokuratura qachon professional, o'z ishining ustasi bo'lgan kadrlar bilan qurollanadi? Bunday holatlar qachongacha davom etadi? Tizim bunday tergovchilardan tozalanadimi? Aybdorlar o'z jazosini oladimi? Bu ishlar nima maqsadda amalga oshirildi-yu va buning ortida kimlar turibdi? Hozircha savollarimiz ochiq qolmoqda. Bundan buyon O'zbekistonda hibsga olingan va jinoiy javobgarlikka tortilgan shaxslarga nisbatan qiynoqqa solish, ruhiy hamda jismoniy bosim o'tkazish, boshqa g'ayriqonuniy, g'ayriinsoniy zo'ravonlikka mutlaqo yo'l qo'yilmaydi. Bunday harakatlar sodir etgan xodim yoki kimnidir buyurtmasini bajargan har qanday shaxs kim bo'lishidan qat'iy nazar muqarrar qonuniy jazoga tortiladi. Mahkumlar huquqlarini ta'minlaydigan qo'shimcha mexanizmlar yaratishni hisobga olgan holda jinoyat ijro qonunchiligini yanada takomillashtirish alohida ahamiyat kasb etadi. Jazoni ijro etish muassasalari tizimini tanqidiy o'rganish va tubdan takomillashtirish doirasida 2018-2022 yillarda tegishli chora-tadbirlar dasturini qabul qilish rejalashtirilmoqda. Inson huquqlarini buzilishini oldini olish maqsadida barcha vaqtincha saqlash va tergov hibsxonalar jazoning ijro etish muassasalarida video kuzatuv vositalari bilan jihozlanadi. Men o'ylayman, bu ham hozirgi zamon talabiga mos. Shaxsan davlat rahbari prokuratura tizimidagi muammolarni bir necha bor tanqid qildi. Nutqlarida doim hamma o'zgarishi lozimligini aytib kelmoqda. Biroq bu yetarli darajada amaliyotda samara bermayapti. Bu bilan prokuraturada shunday mutaxassislar ishlashadi deyishdan yiroqmiz. Tashkilotda kasbining sodiqlari, vatanparvarlar ham ishlaydi. Lekin yuqoridagi vaziyat takrorlanmasligi uchun tizim o'zgarishi lozim. Bu kabi nohaqliklar yuz berishi uchun sharoit bo'lmasligi shart. Bo'lmasa, bundan oddiy fuqarolar jabrlanishda davom etadi.